Tadbirkor Elon Musk'ning SpaceX xususiy raketa kompaniyasi ilk marotaba fazogirlarni orbitaga olib chiqqani o'zbekzabon ijtimoiy tarmoqlarida hazil, umid va biroz alam bilan qarshilandi. Lift off of the Falcon 9 and Crew Dragon, go NASA, go SpaceX, go! Ikki fazogirning yangi kapsula va 80% qayta ishlatiluvchi raketalarda koinotga olib chiqishini to'g'ridan-to'g'ri efir orqali uzatib turildi. Twitterda faol bo'lgan milliarder Elon Musk o'sha kuni ko'plab foydalanuvchilardan minglab izohlar oldi. Shular orasida 9 mingdan ortiq o'quvchisi bor o'zbekistonlik jurnalist Qahramon Aslanov Elon Muskga faqat o'zbekistonliklar tushunadigan hazil yozdi. Sen kosmosga raketa uchirishing mumkin, lekin bizning musaffo osmonimizga dron tushira olmaysan, deb yozdi Aslanov. Yana bir jurnalist Lazizbek Hamidov o'zbekistonliklar shaxsiy dronlarni uchirish uchun ruxsat so'rab yurgan vaqtda Maskning raketa uchirganiga e'tibor qaratgan. Biz shaxsiy dronlarni uchirish uchun ruxsat berishlarini so'rab yurgan bir vaqtda Elon Musk kosmosga shaxsiy raketasini uchiryapti, deydi ular loyihasi muallifi Lazizbek Hamidov. Facebook foydalanuvchilaridan biri O'zbekistonda jazirama issiq kunlari mashina oynasini qoraytirishga bepul ruxsat berilmayotgan vaqti dronlarga yo'l bo'lsin, degan. Twitterdagi urgutlik degan foydalanuvchi Maskning O'zbekistonda tug'ilganda holi qanday kechishi mumkinligi kulgi ostiga oldi. Elon Musk bizda tug'ilganda 2018-yilda chiqardi. Kosmoskami? Yo'q, qamoqdan chiqardi, deydi u. Troll o'z sahifasi G'ayrat Omonning raketa uchirilishiga bag'ishlab O'zbekiston telekanallaridan biriga qilingan parodiyasini chop qildi. Sodiq xizmatlari uchun medali sohibi taniqli tadbirkor Elon Musk tomonidan boshlangan xayrli ishlar bugun hech kimga sir emas, deyiladi unda. Muhtaram prezidentimiz Donald Trump mamlakatimiz birinchi xonimi hamrohligida buyuk voqeani o'z ko'zi bilan kuzatish tarixiy voqeaning bir bo'lagi bo'lish maqsadida kosmodromga tashrif buyurdi. Prezidentimiz bu yerda kosmos ilmi bilan shug'ullanayotgan insonlarga yaratilgan sharoitlar bilan tanishdi. 45 yildan beri ijarada yashab kelayotgan professorning Karib dengizi sohilida yangi bunyod etilgan namunali uyida mehmon bo'ldi. Bu namunali uylar 45 yillik imtiyozli kredit asosida berilgan. Amerika 24 telekanali maxsus Florida vodiysidan, deb yozadi G'ayrat Omon. Bloger Qudratulloh Ahmad nega aynan AQShda xususiy raketa uchgani borasida bildirgan fikrlari keng yoyilib ketdi. AQSh nega eng rivojlangan davlat ekanini, AQShliklar nega hammadan oldinda ekanini tushundingizmi? Elon Musk prezidentning kuyovi yoki biron katta amaldorning jiyani emas. Elon Muskni biron marta nalogiy SNB prokuratura bosmadi. Elon Muskni biron monopolist tashkilot yoptirib yubormadi. Elon Muskdan hech kim doliya so'ramadi. Elon Musk mingta joydan spravka, dokument, balobattarlar yig'madi. Elon Muskning aerodromini hokimiyat kelib buzmadi. Elon Musk necha yillik mehnatini televideniyada chiqib Donald Trumpni madh qilishga alishmadi. Hammasiga o'z kuchi bilan erishganini ko'rsatdi. Elon Muskning ishchilarini ko'cha tozalashga, paxta terishga olib ketib qolishmadi. Donald Trump shu shtatga kelarkan deb ishlarini to'xtatib, aerodrom atrofini supurtirishmadi, deb jamiyatdagi muammolarni ko'targan u. NASA fazogirlari Doug Hurley va Bob Behnken ilk xususiy raketada xalqaro kosmik stansiyaga yetib olgan. SpaceX kompaniyasi Dragon kemalari bilan kelajakda orbitaga sotuvchilar uchun sayohatlar uyushtirishni rejalagan. Dragonning uchirilishi insoniyatning Marsga mo'ljallangan safarida muhim qadam bo'lishi aytilmoqda.